Andijon viloyati Shohruxxon tuman 24 aprel Shohruxxon tuman Cho'cha Bo'ston mahallasida ma'lumot keldi. Odamlar ko'chani to'sib qo'ydi. Lekin ko'cha to'silmadi. Yoki to'silgan bo'lsa ochilib ketgandi. Hozir ko'ryapmiz. Lekin ko'pgina odamlar to'planib bu yerda nimagadir munosabatlarni gaplashyapti. Hozir ham aniqlik kiritamiz. Bu yerda ijtimoiy muammo mavjudligi bilinadi. Transformator portlab ketgan va quvvatlanishni ko'tarolmasdan teranlar tegib, simlari uzilgan. Shu sabab odamlar murojaat qilgan. İltimos iloji bo'lsa shu transformatorimizni to'g'irlab beringlar deb. Boshqa hech qanday siyosiy yoki boshqacha muammo yo'q bu yerda. Hozir bartaraf qilinyapti ishlar. Muammo bartaraf qilinib transformator tuzatilyapti. Elektrotexnika boshlig'i shaxsan o'zi shu yerda Azamjon va mutasaddi tashkilot rahbariyatlar bu muammoga e'tibor berib bartaraf qilyapti. Mana yuqorida ko'rganimizdek, bugungi kunga odamlarni o'zini haqqini talab qilishi bu degani transformator yonib ketgan, portlagan, shu transformator tiklab berish uchun qisqa muddatga yo'l to'silganligini oqibati bu odamlar to'sa ko'cha to'planganligi uchun mashina yo'li to'silib qolganini tasavvur qilamiz. Bu yerda hech qanaqa siyosiy tusi yo'q yoki bo'lsa katta muammo yo'q ekan. Asosiy sababi transformator muammosi bo'lgan. Shu vaqt o'zidayoq 5-10 minut ichida mutasaddilar yetib kelib, barcha muammoni bartaraf qilishga kirishilib ketilgan. Buni natijasida shu aniq bo'lyaptiki, muammolarni o'z vaqtida yechimli ravishda hal qilib tursa, bunaqa muammolarni odamlarning e'tirozi kamroq bo'ladi. Shuning uchun Andijon viloyati Shohruxxon tuman hokimiyati hamda mutasaddi tashkilotlardan iltimos qilamiz. Bunday muammolarni vaqtida bartaraf qilib turishlarini so'rardik. Rahmat katta.